Assalomu alaykum, parvozlar, tuzukmisizlar, sog'liginglar yaxshimi? Bog'shamolda klubdamiz, обзор larimiz boshlandi. Qora hakkalar chiroyli ekan a, qora hakkalar kimdan, sendanmi, uka? Narxlari qanaqa? Qora hakkalar 100 dollar deyapman jupi. Jupi 100 dollar. Qizil hakkalar donasi 100 dollar deyapman. Qizil hakkalar donasi 100 dollar ekan. Bu qora hakkalar chiroyli ekan. Donasi 150 deyapman kami. Chinni hozir, chinni ekan a? Hozircha chinni, ha. Бархатный ekan, to'lni ko'ryapsizlarmi, расцветка ni. Qora hakkalarda mashaqa bo'lishi kerak, mashaqa bo'lishi kerak, qop qora bo'lishi kerak, бархатный bo'lishi kerak расцветка si. Har qalay yomon emas a, parvozlar, lekin buni 100 dollar kami bor deyapti, lekin nariga moda parlanmaydi, nariga boshqa moda, modaga boshqa nar parlaysizlar. Sababi ikkovini ham figurasi bir xil bo'lib qolibdi, kallalari ham bir xil, yoppa tuv berib qo'yadi. Ikki modani boshqa nariga, narni boshqa modaga parlaysizlar. O'zinglar usta bo'lib ketdinglar u kaptariga. Boshlandi обзор lar. Bular narxlari, bular 100 dollardan kami bor. Hakkalar 100 dollar deyapti, 100 долларов да пара. Bugun 20 may 2025 yil. Здравствуйте, господа голубоводы. Сегодня 20 май 2025 год. Андижанский птицелик, Bag'ishamal. Oqlarni narxlari qanaqadir? Oqlardan 100 dollardan kami bor. Oqlar ham 100 dollardan kami bor. Oqlar ham jupi 200. Kami bor, a? Telefon nomer berding a? Ha. 367 98 11. 99lik. Bu oqlar kimdan, o'rtoqlar? Ha? Oqlar hayot o'zi yo'q, o'tib ketaveramiz. Bu qoralar ham o'tib ketaveramiz. Bular kimda? Avazda. Narx-navolar? Narx aka 1 million so'mdan. Kami bor. Kami bor. O'n nar jicha shamollab qolibdi, davolab qo'yish kerak ekan. Telefon nomer? Telefon nomer 91lik 603 99 90. Mollar ham senda? Yo'q. Melkombinatdan ushlab tushdingmi? Yo'q, Ushlab bular meniki emas. Seniki emasmi? Yo'q. Chinnilar. Arobek chinni siznikimidi? Ketdik, o'tib ketaveramiz. Qodir o'zi yo'q. Oqlar Sotildi. Hammasi sotilib ketdimi? Bittasi qoldi. Qaysi qoldi? Onon bilan Ha. shu yoningizdagi mallavosh moda qoldi. Mallavosh moda bilan o'g'lon nar qoldi. Mana shu ikkovsi qoldi. Momoda monar. Juvonana. Monarni o'g'li. Mana shu ikkovsi. Narxi qanaqa, narx? 200 dollar, bu ham 200 dollar. 200 100 dollardan berib yubordim bular. Ha, o'z chiroyligini 100 dollardan berib, bularni 200 dan deysan. Yo'q, bo'pti. Bularni ham 100 dan bermayapman lekin hozir. Ha, mollarni beribsan. Endi bular chiroyligini beribsan. Ha, Endi bo'pti, bu 300 dollar ana ikkovsi, 150 dollar. Undan ham kamitib berasan, qiziqib O'zi qolasan. 100 dan bermayapman. Telefon nomer. 100 dollardan so'rashyapti. Telefon nomer. 93 060 54 58. Bular kimda? Shervozi. Shervozilar ham sekin soch kaptarlar modaga kirib ketuvdi. Hozir shervozi kaptarlarimiz, bizni eski kaptarlarimizdan sekin bular o'zi aslida sochlar tagidan chiqadi. Sochlar modaga kirib ketuvdi. Endi parvozlar u yoqdan bu yoqdan olib kelib parlashgani hisobiga shervozlar ham chiqib kelishyapti. Bu endi jicha shervozini ham jicha anaqasi ekan, nimalaridir yetishmayapti. O'zi tagiga dog' bo'lishi kerak buni. Oyog'iga dog' bo'lishi kerak. Oq yelka полный qora bo'lishi kerak. Mana gullari o'zini guli. Bu kimdan? Egasi yo'q. Bog'shamoldamiz. Bog'shamoldamiz. Ketdik endi. Bular kimdan? Ikrordan. Ikror o'zi yo'q. Bu o'tgan hafta chiqqanlar, a? Tanishadi. Tanishadi. Moyam, o'g'loyam o'tgan hafta chiqqan. O'g'lar chiqmagan. Chiqmaganmi? Chiqmagan. Kampirlar ham chiqmagan. Bular narxi qanaqa? Bor 300 dollar. Bor 150 dollar kami bor. Mola kimdan? Xorazanlardan oxiri huddilar ham chiqib ketibdi. Yo'q, kishmish bilan ekan, Rashidga. Ashta ashalik katta xorazanlarni ulug'ida mana shunaqa chiqadida. Bulardan oxiri ati yo'q kaptarlar chiqib ketibdi hali katta qoralardan. Kimdan bu? Sendanmi, jiyanim? Narxlari qanaqada? Qaydoni qorani? Narxlari qanaqada? Qarzdan beraverar ekan. Nechi puldan beradi? Hammasini 5-600 mingga beraveradi hammasini. Hammasini. Ha. Telefon kim beradi, senmi? Yo'q. Telefoning bormi? Ya yo'q ekan. Xullas, Akasi menga qo'shib. Xullas, ana shu eskali katta xorazanlarni mana oxiri tagidan mana shunaqa kaptarlar chiqib kelishni boshladi. Katta xorazan, katta xorazan deyishaveruvdi, oxiri ana shu rezultatlar chiqyapti. Hali ro'shalar ham chiqadi bulardan, kishmishlar ham chiqadi. Bular kimda? Bularni ham olganmiz o'tgan hafta. O'g'loni olganmiz. Rashid. Videoga tushganman deb turib. Ha, o'zi. Taniyapti. Taniyapti. Kelishingizga. Bu kimda? Ular tushmagan. Bular narxi qanaqa? 200 dollar bor. Yo'q. 300 dollar narxi kami bor. Narxi 300 dollar. Ha. Qizil qo'shmoda chiroyli ekan. Buni qaysi kaptar shu tadon? O'zimda hali eski qizil qo'shmoda Marg'ilondan kelganda qolib kelganman. Ha, qolib ketgan. Tuxumini surib oluvdik-ku. Pastda. Marg'ilondan kelgan. O'zimdan kelgan. Ha. Telefon nomeri. 97 044 39. Kami bor. Kami bor. Bu chinnilar kimda? Chilla. Bu avaz, bu tomonda ham avaz. Nechtadan nechta moda? Chillar ekan. Moda. Modami? Muncha bu qovog'ini solyapti bizga qarab. Ha, moda ekan, moda ekan. Bir mo bitta nar xolos, ro'sha. Mo ro'shana. Uchovi ham bor. Narx-navolar Narx-navolar 1 millionda. kami bor. Oz-moz. 1 milliondan kami bor. Bularchi? Ha, sonlar yaxshimaki kayfiyat. Juppi. Narxi qanaqa ekan aka? Ikkovini jupini. Morchinlar eski kaptarlarimizdan ekan. Chillar ekan. Eski chillardan ekan. Lekin kaptarni guli qolib ketib toza bo'lib. Ha, oldini qaratmagan. Ha, mayli. Moyam sizdanmi? Ha, men. Ularni narxi qanaqa dedingiz? Bu yengilroq. Bu yengilroq. Qanaqa? 1 million deyapman. Ikkovini Kami bor ha. telefon nomeri. Menda yo'q. To'ppa to'g'ri qilasiz. Nima keragi bor? Tashkentda chiroyli kattalar. Otasiga chiroq. Ko'zi ham toza ekan mana shu chilli. Lekin chicha qalorsiz qolib ketibdi. Mahallada lamaxonaga qatnab qo'ydi. Ular narxi qanaqa aka? 1 million dedim. Ikkovini Kami bor ha. kami bor. Bu oqlarchi aka, bu ham Oq sizdan. Azamatdan. Azamat akamdan. Bular mana nar ekan, a? Ikkalasi ham nar. Bu ham nar ekan. Voy bolasini ketdi. Narxi qanaqa Azamat aka? 150 150 200 ekan. 150 200. Kami bor. CC ham Azamat akamdan ekan. Bular 500 dan. Kimdan bular? Bittasi meniki, bittasi Azamat. Ha, bo'ldi aka. Keling Azamat aka telefon nomerini bering. 93 212 26 81. Bular kimdan mana bu? Maniki u bor ekan. Bu oqlar kimdan? Ular mendan tillo. Oho, o'ptim qilib olibsan. Mana shu qator, mana shu qoragacha meniki. Senikimi ashaqada? Hammasini ushlab tushgan shekilli uydagilar. Bitta kataydagilar bular. Bitta kataydagilar. Narxlar qanaqada? Narxlar aka 200 dollardan 200 dollardan. Kami bor. kami bor. Bonuscha balandroq. Voy, nimaga baland? Nimaga baland? Puli sal qimmatroq bu. Qorako'z kaptar balandmi oqlarda? Havas. Qorako'z kaptar baland bo'ladimi? Parvozlar qayoqqa qarab ketyapsizlar, a? Наоборот, mana shularni ichida eng arzoni mana shu bo'lishi kerak. Telefon nomer? 91lik 603 99 94. Narxini ham so'ramadik, to'g'ri. Narxini ham so'ramadik. Oq kaptarni qora ko'zliklarini ham chiqarishyapti mana oqchilarimiz, kuchlilari. O'ta kuchlisizlar, oma oq baqadigan parvozlarimiz. Professionalsizlar. Qora ko'z oqlarni ham chiqaryapsizlar, oma, молодец. Bular juppi. Jup bular. Narxi qanaqa? 100 dollar narxi. Senga ham ana qora ko'zi eng zo'ri mana shu desa, eng qimmatga olib olding shekillikda. Ko'rinib turibdi. Juvonalarchi? Emas. Juvonalar. Ulug'bek ekan. O'zimizga qarashli. Ulug'bek akaniki ekan. Narx-navolar qanaqa Ulug'bek aka? 200 dollardan aka. Kami bor. Bo'p, telefon nomeringizni bering, sizni ko'rsatmaymiz. 91likka qilaveradi. Avazga qilaverasizlar. Avaz nomeriga qilaverasizlar. Gap yo'q. Mana desana, manaqa qora ko'zlarni ko'rib qolsam, kaptarlarni, oqlarni qora ko'zini boshim og'rib qoladi-da. Bu yerda oldim ha hozir. Mana shu yerdan o'tib ketdik a. Mana oqnar Azbe oz TikTokka ham video oldik, YouTube'ga ham qo'yamiz. Azbe oldi, 300 dollarga sotildi. Gap yo'q a, oq eski ulug' serparlarimiz tozasi. Bularni baribir mana shu kallalarni qogizish kerakda, простой lashib ketyapti. Mana haqiqiy toza eski urug', yaqinlashtirib ham beraman. Och kataydi Nazir. Hozir buni qo'lda ushlab ham обзор qildik mana. Ko'zlarni ko'ringlar. Orqadan figura, belam bor kaptarni, bo'yni ajralgan kaptarni, mana beldan tashqari bo'yni ajralgan, mana ikko to'g'ri kelyapti tepadan tushishga. Bo'yin to'g'ri kelyapti. In manaqasiga ketganda mana bel bor, torvoq figura kelib dum manaqasiga yana yayilib ketyapti. Ko'ryapsizlarmi? Bitta o'p qolmagan dum, bitta o'p qolmagan. Yayilyapti. Biza Andijon kaptari standarti juda qiyin. Eng qiyin standart Andijon kaptari. Buni ancha munchasi kegizib bera olmaydi parvozda. Mana kaptar. Mana shu 300 dollarga sotildi mana shu kaptar. Yaxshi. Sotgan odam, olgan odam baraka topsin, ha, ko'paytirsin. Ko'paytirsa biz ham olamiz bolalaridan kerak bo'lsa. Azbi oldi, o'ni o'tiribdi. O'ni напиток ichib o'tiribdi. Hakalar kimda? Choy ichyaptimi? Kelib qolsa choy ichib o'tirib turaverasiz ekan deb qo'yasan, ha? Ermonlar chiyxol o'tib beraman mana. Oqlar, Meniki oq. oqlar Abdurashid akamdan ekan. Abdurashid aka, bu yerda nechta nar, nechta moda bor aka? Mana ikkovi nar ekan, manovi moda ekan. Narx-navosi qanaqa aka? Qaysi biri? Oqlarni. Yo'q, 500 dollar deyapman. O. Bu ham 500 deyapman. Jupi 500 dan ekan-da. Yo'q, donasi. Donasimi? Donasi 500 dollardan ekan. Kami ham bor. Telefon nomer aka. 90 571 51 52. Gap yo'q, bozoringiz. Qizil aka maymana. Buni ham hozir обзор qildik. Hozir YouTube'ga ham, TikTok'ga ham joylaymiz. Mana hakka baqadigan yo'llar. Qori nechi pul dedilar? 100 dollar aka. 300 dollar. Kami.